Assalamu aleyküm kadirli teletomoshabinlar. Sog-salomatmisiz? Xonadoningiz tinchmi? Hayatta har xil vaziyat bo'ladi. Ba'zan bolamga nima yaxshi bo'lishini bilaman. Men aytganim bo'ladi deb qaror chiqaramiz-ku. Ammo biz kutgandek bo'lmasa, kimni ayblashni bilmay qolamiz. Bugungi voqea shu haqda so'z boradi. Marhamat. Toxtamasan taqiladi. Kel. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men ismim Komila. Kechirasiz, men sizni tanimadim. Haliga kechirasiz, men majbur bo'ldim kelishga. Bu sizning nevarangiz, Damir. O'g'lingiz ismini o'zlari tanlab qo'yganlar. Bo'lishi mumkin emas. Yanglishmayapsizmi shuqilib? Yo'q. Voy. Xudoga shukr, xola. Qon bosimimiz tushibdi. Faqat shifokorga ko'rinishingiz kerak. Yo'q. Bo'yi holingizni ko'rib qo'rqib ketdim. Yaxshiyam baxtimga sen borsang, kelib qolding bola. Xola, o'zi nima bo'ldi? Nimaga qon bosimimiz bunaqa oshib ketdi? Tinchlik bola, tinchlik, xavotirlanma. Shunchaki ob-havoga bo'lsa kerakdi. Menga qara. Endi bitta achchiqqina qilib choy damlagin. Choy ichamiz senim. Ko'lishingdan qoning ochib kelgandir. Yo'q, men hali ovqatlangandim. Lekin siz nima ovqat desiz, pishirib beraman. O'zim aylanay senda. Onang namuncha baxtli. Bir emas, 3ta qizi bor. Siz ham juda ham baxtlisiz. Bir emas, 3ta o'g'lingiz bor. Hali 3ta kelin tushirasiz. Ularni mazza qilib rohatini ko'rasiz hali. Xo'z, choy damlab kel. Mayli. O'zi nimaga bording? O'sha shundoq ham uyda tinchlik yo'q. Har kun gapirishadi. Bugun bilmadim endi borsam nima deyishadi. Xo'p, sekroq gapiring. Komila, men senga aytdimki, hammasini o'zim hal qilaman deb. Nimaga shoshasan? O'g'limiz uchun qildim. Bo'ldi-da endi. Ana o'g'limiz bor. Endi bir oila ekanligimizni tushunishlari kerak. Hech tushunishmaydi. To'g'ri hozir tushunishmaydi. Ozgina vaqt o'tsin, keyin tushunib qolishadi. Menga qarang, menga ozgina vaqt kerak. Yana ozgina kut deb bu yoqda boshqasiga uylanmoqchimisiz? Agar shunaqa bo'lsa, hammasini vaqtida to'xtataylik. Sen jinniroqmisan? Qanaqa uylanish? Yo'q, jinni emasman, tushundingizmi? Va meni jinni qila olmaysizlar. Komila, men seni tanlaganman. Farzandimiz bor. Men seni hech qachon tashlab ketmayman. O'sha uchun ham uylanishni cho'zyapman. Uylanmayman boshqasiga. Qizim, xolang yaxshimikanlar? Nimaga birdan qon bosimlari ko'tarilib ketdi? Ob-havodan deb aytdilar. Bilmasam dedi.
İşlerine karışıp geldin mi? Ha, dedeciğim karıştın. Ha, bereket ol kızım. Şu opam tezroq kelin olishlari kerak dedi dadasi. Kichik o'g'illari xorijga ketgandan beri sal qiynalib qoldilar. Nimagadir Doniyor uylanishi paysalga solyapti, hayronman. Endi peshonasiga yozilgani bordir-da. Albatta. Mayli, men darslarimni qiling. Bora qol. Ha, dadasi. Malika şu bir iki gün opamlarnikidan o'qishiga qatnab tursa bo'ladimi? Nega? Endi hozir masalalar bo'lmayotgan paytda bir iki gün şu oshoqqadagi qarashib tursa yaxshi-da, harna yordam bo'lardi. Albatta, albatta. Qarashsin. Xotadasi baraka toping. Har doim. Dadasi, yaxshi ko'rsatib bo'lyapti-ya? Ha. Ya, boplashatdi. Gapirmay. Komilya tayyor musunuz? Şahzada tayyor mektep taşıp koyamam. Şahzadan özüm taşıp koyamam. O sizde kızız bulmasa. Biror kim ko'chada ko'rib qolsa nima deb o'ylaydi? Keyin jiyanim deb o'zingiz oqlab yurasizmi? Menga qara, ertalabdan boshlama. Sizlar mani oilamsizlar. Hech kimga hech narsani oqlamayman. Pastga tushirib kutaman, tezroq bor. Qayerga boray ekan? Komila hali berimshimsa kerak. Oyim sal bo'lsa ham jahillardan tushgandirlar. Boy dedim telefon qilganlarida ortiqcha gapirmadilar-ku. Uyga bora qolaman. Malika kızım, baraka top. Qo'ling juda ham shirinda. Ovqat juda ham mazali bo'pti. Osh bo'lsin. Hammasini o'zimdan o'rganganda, dadajonisi. Shuning uchun shirin, ha? Xolamikiga o'xshab chiqibdimi? Agar hozir xolang yonimda o'tirmaganda, haqiqiy bahosini berardim. Rahmat, rahmat. Rahmat bolam. Osh bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel. Yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Men ham kuling, nima kulyapsizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, o'z yaxshimisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Malika, o'qishlaring yaxshimi? Ko'rinmaysan. Ha, rahmat. Imtihonlarim ko'payib qolgan uchun kelolmayotdim. Ha. Biror bir muammo yo'qmi o'qishda? Bo'lsa, endi hal qilamiz. Yo'q. Hammasi joyida. Malika, akangga o'qasiz? Hozir. Yo'q, yo'q, shart emas. Men haligi kechqurun 6dan keyin o'qat demayman. Voy, aka parhez tutmasmi? Ha, shunaqaroq. Zamon talabi. Dadasi, Doniyor ovqatlanmaydigan bo'lsa, bitta duo qiling. Keyin Malikani ham uyga borib tashlab kelish kerak. Qo'rsin uyda ertalab o'qishga o'zim tashlab o'taman. Darsliklari uyda qolib ketibdi. Ha, shunaqami? Unday bo'lsa uzrli ekan. Mayli, qani ilohomin. Hamisha sog'-salomat bo'laylik. Yaxshi to'ylar qilaylik. Sog'-omon bo'linglar. Alloh. Men tezroq chiq. Men mashinada bo'laman. Xo'p. Bo'laqa qilsin. O'g'lis keldi shekilli. Doniyor! Doniyor! Ha, oyi.
Kim yok ki? Tınçlik mi? Tınçlik. Dedesi. Toyunu tezleştirmeseyi bu miydim? Ay yine şu yapma. Demek ki düşünmeyizler. Benim ailem var, balam var. O şey, hammadan yaşırınca uylanı olgan aileyini yapırmam yenge. Şunu bilsen eğer, onu hiç kaçın. Kelinimizi kabul kımıyımız. Tanamamıyımız. Şunu değil mi? Uzine kança kötü. Kiyin, bolasıyım var ayol. Hiç kimge indemezsen uylan valdi. Ay, o şende etkendim ki, uzinler yok dediğinler. Ahmaklık kıldın o şende. Hop dedi, ahmaklık kıldım, tan olamı. Şimdi yine hata kılamam mı? Yok, yine hata kılmıyorsan. O şey kıyan hatayını doğruluysan. O şey ayolun cevabını bir var. Uziye, üge kegende, uz ağzı bilen etti. Cevabını bir yuvarsın dedi. Şimdi mi? Oğlum, toy kılamız. Tamam ve selam. Ben obroyum tökülüşünü kohlamayım ben. Dedi, sizlerin obroyunuz için bir kızını kurban kılamız mı? Yani kohlamın kızı. Kudubinlik kılmaylar iltimas. Kup yapırma. Cahlımı çıkarma. O şey hatın için oturgen uy. Bilsen eğer deden bilen beni peşine terimizde kegen uy. Şartımızı yıkılmasın. Uyunu tortu alıp köçede kaldıramız. Şimdi değil mi? Koyunlar şuna kıyaplarını. Uyulamayayım mı vassalam? O şu uyuyam ki reymez başkasıyam. Menge kara. Eğer aitkenlerimizde konmasan. Beni sende farzandım yok. Vazgeçemem. Ak kılamam, şimdi değil mi? Ak kılamam. Barçın, bilesin, senden başka sırdaşım yok. Sırlarım neyim, dertlerim neyim, fakat senge etmem. Opa singillerim geyim, hatta etmeyim ben. Bilemem canım, bilemem. Bu balanı üylendirip koymasam bu miydi şekilli? Hatta ki onu ayol üyge çeçen çalkıp geldi. Ne miymiş? Uzunu kursatıp koyarmış. Eğer oğlumu başkasıyla evlendirdiğim olsam, alakanı hem uzarmış, balanı hem kursatmazmış. Ha? Bana uzun gün şuna kalıp yol kursattı. Şimdi evlendiremem. Lekin ki, cüdeyim içiden pişken ayol eken. Halide, öyle bir şey yapsam orada can? Kunadı. Kunmayı kayar yiyen baradı, ilacı yok başka. O şey ayol bile acırışadı. Eğer kumiliğen busu, dedesi bilen okulamızı etti gözüge. Oy, kudayimi. Kelinem topu koydum. Bunu sence de yakışı bilesin. Kim? Sinilimli kızı Malike. Kuzumu aldı da katta bugün. Menge keyin kola yürüse cüdeyim mihriban. Halide. Ha, insan kutadı. Tövbe, tövbe, tövbe. Men senga gohida tushunmay qolaman, o'rtoqjon. Juda ham aqlli ayolsan. Lekin bu ishni o'ylab qilyapsanmi? Ha? Yaxshilab o'ylab ko'rdingmi? Tag'in. Opa singillar. Bir-biringlardan uzilib ketmanglar. Voy. Nega uzilib ketarkanmiz? Nega uzilib ketamiz? A endi bu oila. Oilada har xil gap-so'z o'tadi. Ertaga nima bo'lishini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi, o'rtoqjon. Ya, keyin, singling. Opajon, bilib turib, qizimni xotin ustiga oldingizmi? Deb qosa. Nima degan odam bo'lasan? Nima degan odam bo'lasan, Xolida? Nega xotin ustiga olar ekanmiz? To'g'ri. Men senga hozir aytdim-ku, bu ayol bilan ajrashadi deb. Shoshilyapsan.
Başka ilacımız yok ortak. Malika judayam sabrli kız. Mehribon kız. Bilsang agar, uydagi gapni tashqariga chiqarmaydi. Nima bo'lsa ham o'zimikida, o'zimga qayishadi. Bilmadim o'rtoqjon, bilmadim. Lekin bunaqa qilmaganing ma'qul deb o'ylayman. Shuning uchun o'ylab, shoshilmasdan ish qilinglar. Yana o'zing bilasan, o'rtoq, seni xafa qilmoqchi emasman. Fikrimni aytdim, qo'ydim. Xolida, bilasan, seni juda yaxshi ko'raman, o'rtoq. Senga yomon bo'lishini umuman xohlamayman. Mayli, jonim. Men endi tura qoling. Hozir navarlarim kelib qolishadi, meni qidirib qolishadi. Yaxshi. Qanday baxtlisan. Navaralaring bor. Men ham senga o'xshab nevara ko'rsam deb orzu havas qilaman-da, o'rtoq. O'rtoq jonim, Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Mana shu hovling to'la navara bo'ladi. O'tirsang bo'lardi-da. Qani tinchlik xotirjamligini bersin. Tezroqqina to'ylar qilib kelin tushiray. Amin. Allohu akbar. Dadasi, opamgilar yaxshi o'tirib ketishdi. Malika mehmonxonani yig'ishtirib bo'lganingdan keyin bizga bitta issiq choy damlab bergin qizim. Dadasi? Ha? Nimaga o'ylanib qoldingiz? Opangni ham, bojamni ham juda hurmat qilaman. Lekin bu bo'lmaydigan savdo. Nega bo'lmaydigan savdo ekan? Ha, began emas-ku. Tanigan, bilgan oilamiz bo'lsa, ha, Xudo xolisi qizingizni boshlarida ko'tarib yurishadi. Ha, undan keyin Malika hech narsaga zo'riqmasdan yuradi. Birinchidan, qizimiz hali o'qishini tugatgani yo'q. Qolaversa, qarindosh bilan quda bo'lish bu uncha yaxshi emas. Nimasi yaxshi emas ekan, tushunmadim. Ha, endi opam o'zimiz o'qitamiz deyshotgan bo'lsa, endi bilasiz. Bizga ko'p yordamlar tekkan dadasi. Bundan yaxshi joy boshqa chiqmaydi. Pochamni ham bilasiz, Malikani juda yaxshi ko'radi. Dadasi nimaga ikkilanyapsiz? Ha, yaxshi joy-ku. Ha, endi qolaversa, bilasiz, pocham Malikani juda yaxshi ko'radi. Shoshilma, xotin. Shoshilma. Ha, shoshilayotganim yo'q. Endi opamning oxirgi paytlarda ko'p masalalar bo'lmayapti. Endi Malika o'zimniki og'rib qolsam ham qaraydiganim bor, keksayganimda ham bemalol bo'laman deyaptilar. Endi opam bilan pocham bizga qancha yaxshilik qilishdi. Endi dadasi yo'q desa, endi uyat ham bo'ladi. Bilmadim, xotin. Bilmadim. Qo'ying endi ikkilanmang dadasi. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, endi mana Doniyora ham o'zingiz bilasiz, yaxshi yigit, ko'z ostimizda o'sgan bola bo'lsa, undan yomonlik chiqarmadi. Endi undan keyin Malikani opam o'zlari bilan olib qoladi. Tayyor uy joy bo'lsa, nimasiga o'ylanasiz? Nima qilsam ekan, boshim qotib qoldi. Bu yoqda oyim bilan dadam uylanmasang oq qilaman deb turib olishdi. Bu tomonda esa Komila yo hammaning oldida xotinim deb tan oling yoki javobini bering deyapti. Uf, janjallardan charchab ketdim. O'shanda rostdan ham ko'zim qayerda bo'lgan ekan. Zo'r
Zubayda hozirgina mebellarni joylashtirib ketishdi. O'zi Malikani yaxshi ko'rgan rangini tanlabdi o'g'lim. Ha, men ham sarpalab qo'ygandim moliyoya. Moliyoya deysam? Hech narsa kerak emas dedim-ku senga. Pochchang Malika uydan igna ham olib kelmasin deyaptilar. Opa, meni ham yig'ib terganim bordi. Shularni joylashtirib kelsak dedim. Qiziqmisan, Zubayda? Menga qara. Yoki men molparasga o'xshaymanmi? Avora bo'lma. Ataganlaringni keyingi qizlaringga olib qo'y. Hademe ularni ham bo'ylar yetib qoladi-ku, singlim. Voy, opa. Malikani boshidan tillalar sochsam ham oz Zubayda, chunki u meni mushtayligidan jonimga ora kiradi-ku. Opa, o'zi aslida biz sizlarga rahmat aytishimiz kerak. Siz bilan pochchamni jigarchilik singlim, jigarchilik bu. Mayli. Zubayda, men yana qo'ng'iroq qilaman, xo'pmi? Xo'p, salom de seni. Xo'p, bo'pti, rahmat. Adacığım. Rahmat, bereket olsun kızım. Hola, voy. Oy jon. Shixsi yo'q. Hali o'rganib ketasiz qizim. O'rganib ketasan bolam. Nima demoqchisan qizim? O'qishdan 2 haftaga ruxsat olgandim. Boradigan paytim ham bo'ldi. Yaqinda imtihonlarim ham boshlanadi. Malik. O'qishingni gaplashamiz. Hali zamon baribir amaliyotga chiqib ketasizlar. Doniyor, Malikani o'qishini borib gaplash kerak, xo'pmi? Xo'p, boraman. Faqat bugun emas. Bugun ishlarim ko'p. Xavotirlanma, qizim. Doniyor aka ham borib, hammasini hal qilib keladi. Sen o'zi aqllisan. Ortiqcha o'qishga borib kelishga hojat yo'q. Xolangni uzr. Oyjoningning yonida yurib, shunday xizmatlarni qilib yursang, shuni o'zi katta baxt. Boshqa hech narsaning kerak yo'q, qizim. Qani, olaylik. Xo'p, olaylik. Ol, o'g'lim. Ey, xush kelibsizlar. Oyjon, bering menga. Ola qol. Qizim choy quyishga usta bo'lib qoldi-da. Rahmat qizim. Opa, qizimni uzatgandan beri qaytanga kam ko'rishadigan bo'lib ketdingmi? Yo'q, menga shunaqa tuyulyaptimi? Endi Malika meni o'zimi qizim bo'ldi. Oldin Malikani ko'rish uchun kelardim-da, to'g'rimi? Malika, o'qishga tayyorlanyapsanmi? Yana bizni uyaltirib qo'ymagina. Menga qara. Hozir Malika onalikka tayyorlanyapti. O'qish qochib ketmas, to'g'rimi? Rostami? A, rostdan. Voy, namcha yaxshi. Endi ortiqcha kitoblarni o'qib, asablarni charchatmasin deyman-da. To'g'ri aytasiz. Nevaramiz eson omon tug'ilib olsin.
Keyin o'qishlarini o'qib rad qoshib ketmaydi o'qish. To'g'rimi? Mayli, xudo xolasi. Voy, opa. Ishonish qiyin. Shuna qilib nevarali bo'lamizmi? Xade. Bu bo'lamiz xudo xolasi. Mayli, shukrlarga yetkazganiga shukr. Baxtingizlar bersin ilohim. Qani oling. Choyga qaray. Tekis dur. Bunu kim yemin, bunu kim yemin? Cim, maşını kes. Yok, bunu kim yemin? Cim, salada boşu kılacağın şim yok mu? Biri onu kim yemin desin. Bittiğin bokçu gibi bağır mıyman desin. Uf, çarçap gittim. Buldu mu? İrtelepten gıvır gıvır boş ağırıp. İki saatte emkide bana telle bir olmayısın. Hazır. Çıkıp gitkisi kiler de dönmüş uyudan bari. Bar, bar, bar. Çok yem deyip gittiler. Bu yüde hamma narsa ki maydır mı? İrtelepten tinçliği yokmuş. Az yine yordam bergeninde tinçliği bolardı. Canım yeteydi hamması. Alo, yaxshi o'tiribsizlarmi? Bugun o'g'lim musobaqasi bor, o'zim olib boraman. Qayerdan quyosh chiqdi? Nima deganing bu? Bolam-ku olib boraman-da. Mayli, ixtiyoringiz. Mendan begina siramayapti. Kecha ham mazza qilib o'ynadi. Ha, uyga kelgach aytib berdi. Sizni chet elda deb yurardi-da bolam. Rahmat senga. Dadang chet elga ketgan deb o'stirganing uchun. Olup ketken degen sen de böyle bir ardım. Nega unaqa deyman? Bolada nima ayb? Xo'p. Men soat 2 da boraman. Mayli, rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p, mayli. Mana shuni aqib kelib tursang bo'lar ekan-ku. Mana ham o'zimdan ortmayman, opa. Voy, meni asalim ki, oy jonim mana bu sinf. Yoshimisan? Ay, sağınıp gittin mi seni? Okçuk'a barmadın mı bugün? Yok. Neki? Borgan joyda kırmayman deb turib oldi. Qaytarib olib keldim keyin. Shunaqa mı? Borgan kelmadi mı? O'zim yurka toyim deb bu. Borgisi kelmagandi endi oyisi. Bo'pti. Oy, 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 oy. Yur, uxlaysan. Ay, Malika. Namcha siltalab olib kirib ketmasak. Bolaga ham shunaqa muomala qiladimi? Uxlasin, oyi. Rejimi buziladi. Ha, bu hali bola bo'lsa, rejim pejimini biladimi bu? Ha, ozgina o'tursin buvilari bilan. Ha, sog'inganman. Bolam, shuni yaxshi gapirib tushuntirsang bo'ladi-ku. Doim bolalaringni urishasan. Asabiylashganing asabiylashgan. O'zim ham tushunmayman, nega asabiylashaverasan? Hamma sharoitlar yetarli bo'lsa, yeganing oldinda, yemaganing ketingda bo'lsa, bolalarda nima ayb? Endi opam to'g'ri aytibdilar. Sal bola bilan odam yumshoqroq bo'ladi. Haddan ziyod qattiq qo'llik qilsin. Ha, hali bular bola bo'lsa, rejim nimaligini biladimi, Malika? Xo'p. Asal qizim o'zimmi? Bu sini qiz, ha? Hamma meni ayblaydi. Hamma menga nasihat qiladi. Hech kim darding nima demaydi. To'rt devor ichida o'tirishga ko'ndim. Ana. Qaynim yana xotinini olib chet elga ketyapti. Menchi? Men yana uyda qoldim. Hatto kollejni tugata olmadim. Doniyor akamning munosabati esa kundan kunga yomonlashib boryapti. Ketma-ket bolali bo'lganiga ozgina asabiyroq bo'lib qolgan shekilli. Endi bu yoqqa o'zingiz sal yo'l-yo'riq ko'rsatib turasiz endi, opa. Boshqa ilojim ham yo'q-ku.
nima qilaman? Ko'rsataman-da. Oy, issiq-issiq choydan ich. Oy, ichyapman, ichyapman. Malika, kelin. Hojon. Ovqating tayyor bo'lib qoldimi, bolam? Ha, hozir hojon. Kep qoldinglarmi? Men pastga tushib turibman sizlarni kutib. Xo'p. Chempion o'g'lim o'zimmi? Ko'rdingizmi? Bir de bir yiqitib qo'ydim. Mana chempion o'g'limiz ham keldi onasi. Kel o'g'lim. Men. Ay endi buni bir-biriga nishonlamaymizmi? Bolam tez uyga kirib ustilarni almashtirib tur, hozir kiraman, xo'p? Biroq. O'g'lingiz bilan o'zingiz nishonlab kelmadingizmi? Ay endi oilaviy nishonlaylik dedim-da. Nima? Oilaviy? Sizda o'zingiz oilangiz bor. Men faqat o'g'lingiz bilan ko'rishib turishingizga ruxsat berganman. Nima o'zgarmagansan, Komila? Mayli. Men yana kelaman. Yaxshi. Doniyor aka. Ha. Biz ham bu joylarga dam olishga boraylik. Imkoniyatimiz bor-ku. Uyda o'tirib zerikib ketdim. O'tgan safar seni mam tog'ga borib, bitta mehmonxonada dam olib kelishibdi. Biz ham boraylik. Ana onam bilan bor. Men vaqtim yo'q. Undan ko'ra sen bilan borgim kelmayapti deb qo'ya qoling. Boshlamagan charchaganman. Har doim shunaqa deb og'zimga yurasiz. Men bu uyda kimman o'zi? Ota-onangizning xizmatkorimanmi? Ularni deb shu uyda yashab yuribmanmi? O'zing onamning atroflarida girdi-kepalak bo'lib, menga tegib olgansan-ku? Nimaga har doim mana shunaqa deb yurasiz? Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi. Tan olishni bilgan. Yoki yolg'onmi? Xullas boshim og'ritma. Tamorishgan qo'ymaydi bu. Qayerga ketmassiz? Qoch o'limni. Qochmayman. Qoch yoqmayapsan. Qayerga ketaman ikkita bola bilan? Aybim nima, xolamga kelin bo'lganimmi? Yana nima bo'ldi ekan? Ha? Yana boshlashim janjalmi? Yana janjallashyapti shekilli. Bilganingni qil. Qaqib olsang-mi? Yashamayman san bilan, ajrashaman. Bor qaqib olsang bor. Nima gap? Oy dedim, men sizlarga aytdim, bo'lmaydigan ish deb. Men bu ko'ngil qo'ya olmadim bunga. Men bu lajishaman bilan. Agar sizlar xohlasanglar yashayveringlar. Hey Doniyor. Doniyor dedim. Yana ana ulushini topib qoldimi deyman bu. Sekinroq. Kelin eshitib qoladi. Mayli, dadasi. Siz kirib dam olavering. Men kelin bilan o'zim gaplashaman. Og'irroq bo'lgan. Eringni o'zingga uydan sovutib yuboryapsan, bilyapsanmi? Nimaga norozisan? Tushunmayman. Hamma narsa muhayyo bo'lsa, yeganing oldingda, yemaganing ketingda bo'lsa, ikkita gulday bolang bo'lsa, nega qizim? O'g'lingizni menda ko'ngli yo'q. Nima qilsam ham yoqmayman. Endi katta ayol shu gap uchun janjal qilish kerakmi, a? Malika. Jon qizim. Turmush degani shunaqa bo'ladi. Tosh kesa kemirasan, suv kesa simirasan, sabr qilasan. Sekin-sekin hammasi iziga tushadi. Bu safardan keyin
ajrashaman desa, men ham ajrashaman degan gapini eshitmayin, xo'pmi? Ota-onangni yuzini yerga qaratma, jon qizim. Men bilan dadajoningni hurmatimiz bordir, aqalla qizim. Bo'ldi. Bo'ldi, bolam. Yig'lama. Doniyor bilan o'zim yaxshilab gaplashib qo'yaman. Sen siqilmagin, xo'pmi qizim? Telefonu sil olsam ber. Vermeyim ben. Verdim telefonunu. Keçi bu geldi. Sizge kim SMS yazı vardı? Ne bir şeyim bu? Bana ayağı uçuda koşuşsuzdu. Sababı maşı telefon izdi. Tek etmek için vermeyim ben telefonunu. Ver telefonunu. Yok. Ben sanki Allah kaçan yapım etti bu geldi. Yaşamayayım ben sana bunu. Acışama. Vicdansız. İşte balezi koziz kanan kıpkı vardı. Hop gel telefonunu. Vermeyim ben. Seni bu ahvolga soldi o'zi. Nima bo'ldi o'zi? Nega menga shifoxonaga tushganingni aytmading? Yaxshi ham qo'shningni ko'rib qolganim. Yarim kechasi qizingizni tez yordam mashinasi olib ketdi deb mendan so'radilar, tinchlikmi deb. Nimaga men bexabarman? Nima bo'ldi o'zi? Opamga qo'ng'iroq qilsam ko'tarmadilar. Seni ham telefoning ishlamayapti. Gapirsang-chi, nima bo'ldi o'zi? Oyi. Men uyga qaytmayman. Iltimos. Bolalarim olib beringlar. Nima? Opa, köyüzden yaşırınıp zorga geldim. Ha şunca gap bo'pti. Nimaga bir og'iz bizga aytmadingiz? Nimani aytishim kerak edi? Qizing bir qarish tili bilan o'g'limdan kaltak edi deyishim kerakmi-da? Ha? Na erni hurmat qilishi biladi. Na bolalarni chiroyli tarbiya qilishi biladi. Bu qizingga qancha tushuntirdim? Tilingni tiy dedim. Yo'q, quloq solmadi. O'zini bilgandan qolmadi. Aytmasam bo'lmaydi endi. Bir nunoq, noshukur qiz tarbiyalagan ekansan. Opa shuncha yildan beri xizmatingizni qilib o'tirgan bo'lsa, bu binoyda yaxshi yashab yuruvdinglar-ku. Shuncha yildan buyon ichimga yutib keldim. Tishimni tishimga qo'yib keldim. Ke, opa singilmiz, o'rtamizga sovuqchilik tushmasin deb shuncha yil sabr qilib keldim. Endi sabr qilsam to'ldi. Opa, mayli, nima bo'lgan taqdirda ham agar qizimdan o'tgan bo'lsa, men uzr so'rayman sizdan. Hozir sal o'ziga kelsin, keyin olib kelaman. Hozir nevaralarimni olib ketay dedim, opa. Har kuni Malika bolalarni so'raydi. Bolalarni ko'rsa sal kayfiyati ko'tarilib, o'ziga keladimi deyman de. Yo'q. Bolalarni olib ketolmaysan. Nega? Bolalarni bermayman. Bolalarni berganim bilan bolalarga biror marta ham bir yaxshi gapirmaydi qizing. Bormaydi bolalar. Gulday qizimmi? Nima ahvolga solishdi ya, qara. Opam bilan pochcham boshida ko'tarib yuradi qizimizni degandi. Qani, na shifoxonaga borishni ko'rgani, na uyga kelishni ko'rgani. Dadasi, sal bosiqroq bo'laylik.
jahl üstü kitap olanı yetim qıp qoymaylik yana. Yok. Endi bu sefer seni gapinge kirmeyman. Tushundingmi? Kızımı Xudoga şükür kadri bor. İkinci bu uyda opayni nomini tilinga olmaysan eshitmay opayni nomini ham. Salom alingni ham yig'ishtirasan. Tamam. Dadasi. Ha. Bo'ldi oya. Ajrashaman, yetar endi. Nima? Arzi ham berib keldim. Keyin Komila bilan qaytadan nikohdan o'taman. Orzu havasingizdagi to'yni ko'rdingiz. Beshik to'ylar, sunnat to'ylarini ham ko'rdingiz. Qolgan orzularingizni esa mana ukalarim bilan amalga oshiravering. Men bu hayotga bir marta keraman. O'zim yaxshi ko'rgan ayol bilan yashashni xohlayman. O'sha ayol bilan topishib olsan shekilla. Hiç tinch qo'ymasa ekanda o'sha ayolim. Axir bunday ikkita bolani o'ylasang-chi? Ular taqdiri nima bo'ladi? Yur, bolam. Qo'y endi shuna qilmagin. Iltimos sendan. Menga qara. Endi oilada shunaqa turmushdi, mushdi ham bo'ladi. Shunaqasi ham bo'lib turadi endi urush-janjallar. Hozir opamdan kechirim so'rab shu uyda qolmasang, opam bilan ikkalamiz oramizga sovuqchilik tushadi, keyin yuz ko'rmas bo'lib ketamiz. Dadangni ham gaplarini eshitding-ku bolam. Qaysarlik qilmagin. Oya qanaqa qilib chidayman? Chidagin. Men uchun chidagin. Iltimos sendan. Axir u yerda ham bolam bor-ku. O'sha payt ko'zingizga ko'rinmadi meni bolam. Malikaga mashg'ulot uylantirdi. Ey bolam, jim bo'l, ahmoqlik qilma. Guldi, ikkita farzanding bor-a? Xolayni oldida kim degan odam bo'lamiz? Shuni o'yladingmi? Ha? Shuni o'yladingmi? Bo'ldi oyi. Malikaga bitta uy beraman, shu bilan jim bo'lishadi. Bolalarimni ham tashlab qo'ymayman. Assalomu alaykum. Xola, siz meni aldab kelin qilibmidingiz? Maqsadingiz to'y ko'rishmagan ekan-da. Nimaga aldadingiz? Nahotki menga, o'zingizni jonizga shuni ravo ko'rdingizmi? Lekin buni sizdan kutmagandim, opa. Oyi, bo'ldi. Buniga gapirish befoyda. Bu uyda bir daqiqa ham qolish istamayman. Bolalarim olib ketgani keldim. Sizde 200 lamachi, yolg'onchi odamlarni qo'lida bolalarim qoldirmayman. Sen menga baqiryapsanmi? A? Sen menga ovozingni balandlatib gapiryapsanmi? Aslida seni odam qilgan men emasmi? A? Olib ket bolalaringni. Shunda ham boshim og'ritvardi. Olib ketaman. Bojiz qo'ng'iroq qilyaptilar. Alo. Ha, yaxshi, rahmat. Bolalar ham yaxshi. Yo'q. Nevaralarimiz sizdek odamlar bilan uchrashishini xohlamayman. Qizimni xo'rlagan odamlar bilan nevaralarimni ham uchrashtirmayman. Endi haligi dadasi sud qarori bo'yicha o'zi har 2 haftada ko'rishligi kerak baribir. Yo'q, o'chir ovozingni. Uchrashmaydi dedim, uchrashmaydi. Maqlasa aqlli gaplaringni gapirib endi menga. Nima degandim boshida?
gel. Yani yaşlı için opayımla pıçır pıçır durup yaplaşıyor gelini bilsem eğer. Ki senin hafa boğmayın ben de. Ah hop. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bolamga nima qildi? Ahvol yaxshimi? Qattiq shamollab qopti, ismasi tushmayapti. Subayda. Bo'lmasam men hozir shifokorlar bilan gaplashaman. Sizlar xavotir olmanglar. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Kızını, bahtını kurban kıldım. Benim şaştım abi. Oğlum... ...uşa ayalıge üylendi. Mecbur kabul kıldım. Şunu 6 yıl evvel kısam bu masmada. Keçir olsayla, keçir ile can sinlim. Özümüzü oylab, farzandlarımızı köyləyə qarmadik. Ki, indi nəvaralarımız üçün yaşaylıq, ular üçün yaraşaylıq. Əgər biz bir-birimizə düşmən bolsak, ularə qatdıq təsir qıladik. Məylim. Doğru etəsə, opa, mənim şunu oylabmən. Cansıyla özüm. Nima bo'ldi? Malika qizim, men shifokorlar bilan gaplashdim. Hammasi yaxshi. Ismas tushibdi. Yana bir kun davolanar ekan, undan keyin javob berar ekan. Hammasi yaxshi. Allohimga shukr. Xudoga shukr. Malika, ke bolam. O'zim Malika. Meni kechir. Bizdan ham katta ayb o'tdi. Agar kechira olsang bizni kechir. Garchan o'g'limiz sen bilan ajrashib ketgan bo'lsa ham, baribir nevaralarimizni onasisan bolam. Bizni kechir. Kechir bolam. Salimjon. Bizni kechiringlar. Keçir elə. Sinem. Can sinem, keçir. Ha, hayatta bu kəbi vaqiyələr köp bolədi. Ata-analar öz abrusu, hürməti üçün fərzantını, baxtını qurban qılışadı. Keyin isə adaşibmiz, xata qılıbmiz deyib özlərini oxlaşadı. Amma bundan kim gəpaydı? Şunun üçün, əzizlərim, o'ylab ish qilish kerak. Ertaga afsuslanib qolmaslik uchun. Eng yomoni bugungi voqeadagi kabi jigarlar o'rtasiga sovuqlik tushmasligi uchun har doim aql bilan ish yuriting. Salomat bo'linglar.